2007 yıl Damas. Ho bunu sıra içki görünüşleri hamas getirmiş. Bana akılar satılgan avtomaşinalardan sıraya abonelerimiz 2015 yıl Damas avtomaşinası 66.500 yürgen. Hayırlı maşinası bu? Termiz şaharda maşinası. Bana Nexia 1 sıraya akılarımızda 2005 yılda işlep çıkarılgan Nexia 1 avtomaşinası. Bu hayırlı maşinası idaka? Sarosiyo tumanining avtomashinasi. Mana Nexia X ro'gan akalarimizga 2015-yil Super Gansaner. I 1.6 motorda yon qismlari. Bu yon tarafidan. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Mana biz hozirgina mashina bozordan qaytdik. Mashina bozordan bo'lgan videolarni sizlarga e'tiboringizga tezroq havola etish maqsadida birinchi qism videoroligimizni bezmontaj uzatishga qaror qildik. Ya'ni bu videoroligimizda ekranda ustida mashina haqida yili va telefon raqamlari haqida ma'lumot bo'lmaydi. 2-chi, 3-chi va 4-chi qism videolarimizda bu kamchiliklar to'g'rilanadi. Hammasi shunday montaj bilan bo'ladi. Bu kamchiliklar uchun albatta uzr so'rab qolamiz akalar. Keyingi videoroliklarda hamma kamchiliklarni to'g'rilab ketamiz. Bundan tashqari akalar, ko'pchilik aytayapti bizga videorolikda reklamani ko'p qo'yyapsiz deb. Agarda sizlarga reklamasiz mana shunday videoroliklar kerak bo'ladigan bo'lsa, video tagida men o'zim 2-chi kanal manzilimni qoldirdim. 2-chi kanalimizga kirib, reklamasi videoroliklar ko'rishingiz mumkin, lekin eslatib o'taman, 2-chi kanalimizda hech qaysi videorolik birortasi ham montaj bilan chiqmaydi, bezmontaj chiqadi, lekin zato birorta ham reklama bo'lmaydi, mazza qilib ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari akalar, bizlar kanalda rozigirish boshlaganmiz. Kim rozigirishda qatnashishni xohlasa, ekranizdagi WhatsApp raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Biletlarimiz narxi atiga 500 rubldan qo'yilgan avtomashinalar, Nexia avtomashinasi hamda 35 ta sovrinlarimiz qo'yilgan. Barchaga omad tilab qolamiz. Videorolik boshlashdan avval bitta-bitta like bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Biz esa videorolikni boshladik akalar. Mana Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun 2008 yilda ishlab chiqarilgan prosto variantidan. 1.6 motor bez kondisioner buyurib ko'rib turibmiz. Demak, avtomashina propanda yuradi. Hozir orqa tomonlarini ko'ramiz. Chok qismlarida ko'rinmaydi. Bar kameraga ko'rinmaydi, shuna o'zim qarab-qarab aytib ketaman. Garaj hamma tomonlar mana. Balonlar mana deyarli yangidek turibdi. Oz ko'ramiz ichki qismini. Mana eshik apshkalari mana shunday ish qilib hamma tomonlar mana. Polik bor, chexol bor, bari o'rnatilmagan audio sistemalar ko'rinishi ko'rib turibsizlar. Yurgani 76.000 km tashkil etyapti. Hop, salonda boshqa nima o'zgartirilgan? Hech narsa o'zgartirilmagan. Hop, qaraymiz. Shunka yo'q ekan. Orqa qismiga kelsak, orqa qismida ham xuddi shu holat. Polik bor, boshqa orqa qismda boshqa o'zgartirish yo'q. Yon qismida yana bitta ko'ramiz. Mana. Mana aytganimdek, propan. Choklarga qarasak, zapas balon, balon kluch, damperat hammasi o'z o'rnida. Tagigacha ko'tarib turadigan. Mana tag qismlari. Chirmagan. Bu tarafi ayol kishi haydagan mashina deyapti egasi, egasidan qolgan ma'lumotlarni bila olamiz. Bu qayerda mashinasi edi aka? Sarosiyo tumanining avtomashinasi. Narxi 55 million aytilibdi ekan, savdosi 50 bo'lgan, berilmagan. Variant bor aka? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga, ya? Faqat naqdga kelishlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 99422-4822. Rahmat aka. Mana yana Damas'dan so'ragan akalarimizga 2007 yil Damas. Xo, buni sıra ichki ko'rinishlari hammasiga aytamiz. Balonlari normalizatsiyasi yanada turibdi. Salonini bitta ko'rsatsak, polik bor, chexol bor, chexol bor, bar o'rnatilmagan, yurgani 400 mingmi? Xo'p, mana audio sistemalar ko'rinishi, boshqa o'zgartirish yo'q bu yerda oldida. Yaxshi, orqasini bitta ko'raylik akalar. Orqada ham shu. Xo'p, chiqayri, solchim yopib qo'ygan joylari yo'q, tepalari bilan holati normal, normal esasda. Yani bu tomonni ham bitta o'tkazib ko'rsataylik. Taglari ko'rinyapti menimcha. Bo'ldi, orqalarini oz ko'rsatamiz. Yaxshi, mana yon qismidan ko'rinishi.
Ana bitim var ortasında. Hop. Ana bu tarafıdan. Şimdi malumatlar qolganini gazdan olamız. Ana bu tarafıdan. Hop. Aka bu kraskasi qanday? Kraskalar radnoy. Narxi qancha dediz? 50 aytasiz, savdo oxir qancha bo'ldi? 45 bo'lsa berasiz. O'zi bugun bozor qancha qildi oxiri? 43 qildi, bermadingiz. Variantga kelishda bilamiz. Kelishib bo'lmaydi. Qayer mashinasi edi? Angorda ekan. Nomeringiz ayting aka. 93 kodi bilan. 798 26 aha 73 26 73 ekan raqamlari. Bemal qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana Spark so'ragan ekanlarimizga 2018-yil 2-pozitsiyadagi Spark avtomashinasi. Hop, balonlari holati normal sostenada. Necha 13likmi? 14lik diska balonlar taqilgan. Ochorsiz. Chiqarsana ko'rsatsak. Kraskalar toza ya. Kraskalar toza, eshik apshukalar ko'rinishi. E, polikchi hol bor, bar o'rnatilmagan audio sistemalar. E, yurganini xos egasidan so'rab bilib olamiz. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q akalar. Yaxshi. Shunka bo'lmagan. Mana oynalariga parda taqilgan. Orqada ham xuddi shu holat. E, nima deyapti ekan bu? Aka shunday ko'rib o'raylik Spark'ni. Orqasida bismillah deb ochamiz. Temir metani bor mana. Hamma zapaskalar joyida. Zapaskalar hammasi joyida. Kraskalari toza. Yurgani qancha dedingiz? 66,5 ming yurgan. Qayer mashinasi bu? Termiz shahardagi mashinasi. Narxi? 65 deyapsiz. 65 aytdilar. Bermagan narxingiz bo'ldimi? Ha, 60 bermadim. 60 ga? 63 ga bermadingiz. Yaxshi variant bor aka? Variant yo'q. Faqat naqd. Faqat naqdga nomeringiz 90 kodi bilan 075 2854 raqamlari. Mana akalar, sotilgan avtomashinalardan so'ragan obunachilarimiz 2015-yil Damas avtomashinasi sotilibdi. Mana sostenalarni ko'ryapmiz. Hozir qolgan narsalarni ko'ramiz akalar. Akalarimiz sotishibdi, mana orqada bor. Metallar o'rnatilgan. Aka, bu kraskasi qanday edi? 60 ga. Kraskasi qanday edi o'zi? Radnoy. Kraskasi radnoy edi. Qancha yurgan edi bu? Xo'p, 72 ming yurgan. Qancha ketdi dedingiz aka? 64 millionga mana aka barakasi bo'pti akalar. Mana shu damasimiz. Buni sotilgan mashinalar qanchadan sotilyapti deb so'raydi-da, Rossiyadagi akalar. Arzon chog'ir. Rossiyadagilar so'raydim. Aha. Sen Rossiyadagilar. Rossiya ketadilar. Rossiyada bizni o'zbeklar bor, o'zbek akalar ishlab yurganlar. Shular so'raydi, qanchadan mashina narxlari qancha bo'lyapti, qanchadan sotilyapti deb. Shularga ko'rsatib beramiz. Senga shuning uchun oylik to'laydimi yo'qmi? To'laydi aka. Qancha to'laydi? Har xilda endi. Mana akalar, mana shu mashina, qarochi. Ko'rdik. Mana sotilibdi ekan. Tushirishga ruxsat berdi, tushirib ko'rsatamiz. Mana Nexia 1 so'ragan akalarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Xo'p, mana ma'lumotlari. И фонус мотор, бесконсенер. Гидравлика. Аха, консенер ячып қойыпсызма? Ха. Консенер ячып қойылған екен, консенер қойып алсаларыңыз болады екенлер. Балон ходовой яңа. Аха, балонлар ходовойлы, хамасы яңа, мына көрінісін көріп өттік. Хазір аға қарап көреміз қалғанын. Mana eshik apshukalari ko'rinishi, sidinalar o'zgartirilgan ekan, polik bor, bar o'rnatilgan, audio sistema GVC. Aha, mana ko'rsatdik aka GVC audio sistema. Yurgani 215 mingmi yo 2 millionmi? 2 kurugmida, qarochi. 2 kurug ekan. Xo'p. Shumka bo'lmagan. Orqa qismlari ko'rinishi. Orqada poligi bormi aka? Uyda? Beriladi. Orqam poliga uyga ekan. Ha, artak xoshi beriladi mana. Shuni ko'rsaylik. Orqam bosib o'ring aka. Ha, bos. Aha, mana. Temir metan. Choklarni ko'raylik. Choklar toza. Ha, mana. Bir domillar mingan, faqat maktabga borib kelgan bo'ldi. Aha, yaxshi. Qilinmagan. Taksi qilmagan, ha?
Yaxşı, kraskası çi? Kraskalar radnoy. Paqa çıqab, sen bor. Ha, mən buyurlar ha. Mana. Endi o Nexan özünə ayıb idi ha. Ha, başqa hamma tomon toza. Xeyr maşinası bu. Uzun rayon. Uzun rayonun maşinası. Narxı? Narxı 55. 55 atlar bermaganiz? Endi soraverat da oladigan ular. Ha, yo, bermagan narxingiz bo'ldi, misol uchun shundan o'tsa beraman. Hali savdo bo'lgan. Variant kelishda bilamiz. Istaganingiz bormi? Kelishaveras. Variantga eng kami qancha puli bor odam sizga telefon qilsin. Variantga ham kelishaveramiz. Kobalt bo'lmoqchiman, kobalt bo'lsa barter ham qilaman. Ha, barter razisasini beraman. Ha, ya. Variantga misol uchun 2000 3000 puli bor odam telefon qilsa gaplashaverasmi? Gaplashaverasiz. 2000 3000 puli bor odam telefon qilaversin. Nomeringizni ayting aka. 99 lik. 99 kodi bilan. 683 683 2497 2497 raqamlari. Mana Nexia X so'ragan akalarimizga 2015-yil super konsener. I 1.6 motorda konsenerlar ishlaydi aka. Freonlar qo'yilgan, hammasi tayyor holatda. Kraskasi toza. Mashinani mana balonlari yangi deb turibdi. Balonlar qattiq balonlar a? Yumshoqmi? Ha, yumshoq balonlar ekan mana. Xo'p. Qayerda bu yerda o'zgartirishlar yo'q, hammasi chotki turibdi. Poliklari bor, hech xoli yo'q, bar o'rnatilgan audio sistemalar o'ziniki. Hop, medikar o'rnatilgan, bundan tashqari mana ko'rinib turibdi. Probegini ko'ra olamiz aka. 66 ming kalta yog'igan, mana kalta. Qarang, ko'ramiz aka. Probeg 66776 km ekan. 66 ming kilometr yurgan. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Yaxshi. Shunga bo'lmagan. Orqa tarafi. Mana akalar, orqa taraflar ko'rinishi berdan o'tib polik va kolonkalar Nexia o'ziniki ekan. Mana ko'rsatib qo'yay. Mana kolonkalar. Yaxshi. Yon qismini yana bitta ko'rsatsak. Mana yon qismidan ko'rinish akalar. Bu tarafdan ko'rinishi. Hop. Zapaska joyida, damkar hammasi joyida. Choklarida chirigan joylari yo'q вообще. Benzinda yurgan avtomashina. Yaxshi. Kraskasi toza. Qayerdagi ekan bu? Abi, yo'q, o'tay. Denov shahrining o'zini mashinasi. Yurganini ko'rsatdik, narxi qoldi, bitta aytilmagan. Narxi 67 aytilib, oxirgi savdo qancha bo'ldi? 61 bo'ldi, bermadingiz. Variantga kelishsa bilaman aka. Faqat naqdga. Nomeringizni ayting aka. 99 kodi bilan. 741 5006 raqamlar akamiz. Mana Nexia X soraga obunachilar uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Donus 1.6 motor, 5 konsener variantidan. Rulla gidravlika. I yon qismidan yana bir ko'rinishi. Balonlar yangi. Holatda bu yerda ko'rinadigan hech narsa yo'q. Qo'shimcha ichiga kelsak, salon ichiga ana prostoy rollar hammasi. Polikchi xol hech narsa qilmagan. Multimedialarda hech qanday o'zgartirishlar yo'q yurgani. Kalitasida ekan, hozir ko'rib olamiz yurganini. Yaxshi. 190 19800 km ekan hali. 19800 km yurgan. Salonda o'zgartirish yo'q boshqa. Shunga bo'lmagan. Mana orqa taraflarda ham xuddi shu holat. Kolonka balonkada hech qayerda o'zgartirishlar yo'q. Orqasini hozir ochib ko'ramiz. Mana yon qismlari. Bu yon tarafidan. Hop, mana benzinda yurgan mashina. Zapaskalar, choklar hamma tomon. Mana ko'rinishi. Olchi. Ancha kraskalar toza. Kraskalar toza aka. Qayer mashinasi? Denovda o'ziniki. Narxi qancha ekan aka? 75 aytilib, savdo bo'lgan yo'qmi hali? Qanchaga bermaganingiz? 70 millionga bermaganmiz. Variant barter bormi aka? Barter bor. Variantchi? Yo'q. Variant yo'q, barterga bor.
Nömerinizi aytıp koyun aka. 536 20 20 91lik. 91lik 536 236 20 20.